Selamun aleyküm hürmetli dostlar. Bugünkü video rolümüz tam yapış mevzusu oldu ve bizi işletediğim programlarımızın iş cereyanından kanakangi halet işleşmeyi görüşlerim mümkün oldu. Yani kim yakıza bize ya bilmelen görüşleri mümkün. Demek yani abunatçımızı müracaatları iki dediğim bu sek. Yani bizga savol yo'llashgan. Xo'p. Uylari mana shu holatda. Mana ko'rib turibsizlar. Old qismiga 6 burchakli shestigranni chiqarilgan ikki yonida. Ko'rib tursa mana shu holatda, ya'ni old qismiga mana bitta mana shu holatda chiqqan bo'lsa bu orqaya qaytgan mana joydan qaytib yana mana shu holatda turibdi. Endi u taraf orqaga ketgan va yana old qismiga undan tashqari 1,5 metrdan oshiqroq mana shu tarafga chiqarildi. Ya'ni 3ta shestigranni bo'lganligi uchun buni ustini yopishda, tomini yopishda ustalarimiz ozgina qiynalishayotganligi uchun ya'ni yomg'ir qor suvlarini qaysi tomondan chiqarib yuborishimiz kerak deyishib topisholmayotganligi uchun bizga murojaat qilishgan. Biz uni programmamiz yordamida chiqarib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana deylik, xuddi mana shu uyni bitgan holat. Bitgan holatda mana 3ta konvert holatda shestigranni usti yopiladi. Xuddi mana shu holatda yopilishi kerak. Endi bizga mana chizilgan nimalarni, proyektlarini qanaqa qilish kerakligini so'rashib murojaat qilib yozishgan. Loyihalarni, hamma yo'llarini tashlashgan, ancha gaplashganmiz. Endi xuddi shu bizga bergan loyihalarni AutoCAD programmasida ko'rib chiqamiz. Endi AutoCAD programmasi asosan ikki o'lchamli holatda chizganligi uchun 3D holatda ko'ramiz. Uni 3D holatini xudo xolasi 3D Max programmasida video davomida ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana bizning razmerlarimiz, bu tashqi tarafda ko'rib turgan tashqi tarafdagi razmerlar hammasi old qismiga chiqarilgan joyi. Old tarafiga chiqarilgan 80 sm binodan tashqariga chiqib turadi. O'sha qismi, ya'ni mana biz unda ko'rishimiz mumkin. Mana shu old qismi hisoblanadi. Mana shu old tomoni, mana shu joylari bizda 80 sm chiqyapti. Endi bunda qanday holatda chiqarilgan? Mana shu joylari 80 sm qilib chiqarib, loyihalab ketyapmiz. Mana shu old tarafi. Endi 80 sm chiqarilgandan keyin tomimiz xuddi mana shu holatda yopilyapti. Endi bu holatda biz qanday ko'rishimiz mumkin bo'ladi? Ya'ni 3D 3D Max programmasiga o'tamiz, bu chizmamizni olib o'tib, 3D Max programmasidan qolgan ma'lumotlarni olishlaring mumkin bo'ladi. Xo'p, endi 3D Max programmasini ochib Max programmamiz, Printmax programmasini ochganimizdan keyin o'sha faylimizni biz olib kirib olishimiz kerak bo'ladi. Import bo'limiga o'tib, bizga kerakli faylni topamiz. Topganimizdan keyin import qilib olib o'tadi. Okay tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Xuddi shu holatda. Olib o'tadi. Endi bu chizamizni programmamiz markaziy qismiga olib kelishimiz kerak, ya'ni
doim chizgan narsamizni ochganimizda xuddi mana shu markazda joylashgan bo'ladi. Perspektiv holatiga o'tadigan bo'lsa, mana ko'rib turibsiz, hammasi bitta liniyada turibdi. Bitta liniyada turibdi. Endi biz buni ko'tarilgan qismlarni, baland joylarni birgalikda ko'tarib chiqamiz. Shuning uchun bu programmamizni oldin alohida qilib olishimiz kerak. Ya'ni chiziqlar, nuqtalar bilan ishlash bo'limida biz kerakli ishlarni bajara olamiz. Barcha nuqtalarni belgilab 10 mm'gacha bo'lgan masofada nuqtalarni birlashtiramiz va yana belgilab turib, hamma nuqtamiz corner qilib olamiz. Corner endi to'g'ri chiziq ma'nosida. Mana belgilab oldik. Endi bizga asosiy kerak bo'ladigan nuqtamiz topga o'tsak, ya'ni yuqoridan ko'rinishga o'tsak, mana shu ikkita eng asosiy nuqtamiz hisoblanadi. Chunki bu eng yuqorida turganligi uchun mana shu ikkita nuqtani belgilaymiz va qancha balandlikdaligini bilishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun AutoCAD programmasiga o'tib, mana shu ikkita nuqta, hozir ko'rib turibsizlar, mana shu ikkita nuqtasi shu nuqtamizni balandligini ko'rishimiz kerak. Buning uchun o'lchaymiz. Oraliq masofasini biz chekka qismidan 5 metr 40 santimetr qilganmiz. Nima uchun? Chunki birinchidan qiyaligi to'g'ri keladi shu razmerga va ikkinchidan strapilamiz 6 metrli bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Ya'ni mana 5 u 40 chekka qismidan o'rtagacha bo'lgan masofa 5 u 40 va biz strapilamiz, mana strapilaning uzunligini ko'radigan bo'lsalaring, mana eng uzuni 5 metr 95 santimetr, ya'ni 6 metrli strapilamiz bemalol tushishi mumkin bo'ladi. Va uni balandligi 2,5 metrni tashkil qilyapti. Balandligimiz 2,5 metr. Pastdan mana 2,5 metr balandlikda strapilamiz ko'tarilyapti. Demak, xuddi shu masofani biz 3D Max programmasida ko'tarishimiz kerak. Buning uchun left, ya'ni yon ko'rinishga o'tib, mana yon ko'rinishga o'tdik. Bitta chiziqda turibdi hamma nuqtamiz. Buni Y yo'nalishi bo'yicha 2,5 metr yuqoriga ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Mana ana shu holatda. Perspektiv holatini bir ko'radigan bo'lsak, mana qolgan hamma nuqtalar bitta liniyada, ya'ni pastki nuqtada yotibdi. Faqatgina mana shu bizga kerakli nuqta 2,5 metr tepaga ko'tarildi. Endi keyingi nuqtamiz. Keyingi nuqtalarimiz mana shu 2ta va mana shu 4ta nuqta bo'ladi jami. 4 ta nuqta qancha balandlikda bo'lishi kerak? Buni ham yana AutoCAD programmasiga o'tamiz va bu chekka qismidan qancha masofada ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana 3 metr 20 santimetr uzoqlikda turibdi. Demak, 3 metr 20 santimetr. Mana bizda 3 metr 20 santimetrlik nuqtamiz. Mana shu balandligimiz kerak bo'ladi. Bunga ishlatadigan strapilamiz mana 3 metr 52 santimetrli strapila ishlashi kerak, ya'ni umumiy uzunlikda. Balandligi 1 metr 48 santimetrni tashkil qilyapti. Xuddi shu balandlikni biz mana shu berilgan nuqtaga o'tamiz. Yana yon ko'rinishga o'tib turib 1481 o'sha razmerni beramiz. Mana shu holatda. Yana perspektiv holatga o'tishimiz mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, bizda o'sha belgilagan nuqtalarimiz yana kerakli balandlikka ko'tarildi. Keyingi nuqtamiz bizda yana top, ya'ni yuqori ko'rinishga o'tib o'tganimizdan keyin bizga kerakli nuqtamiz mana shu 2ta nuqta bo'ladi. Ya'ni 2ta nuqta, ya'ni bu shestigranligimizni eng baland nuqtasi hisoblanadi. Ya'ni o'rtada
histogramida baland nuqtasi. Bu ham yana o'sha AutoCAD programmasiga o'tamiz. Qancha balandlikda ekanligini bilishimiz kerak bo'ladi. Buni qancha balandlikdaligini bilishimiz uchun bizga mana 5 metre 40 santimetre mana shu o'rtadagi liniya bo'ladigan bo'lsa, keyingisi ya'ni qiyaligi bir xil bo'lishi uchun markazdan yana 5 metre 40 santimetre masofani tashlab olishimiz kerak. Ve şu joydan mana bu qiyalikgacha bo'lgan masofa nechiligini bilishimiz kerak bo'ladi. Buni yana metre orqali o'lchaydigan bo'lsak, o'rganayotganimizda mana xuddi mana shu joygacha bo'lgan masofa 4 metre. 4 metre bo'ladigan bo'lsa, 4 metrli nuqtamizni biz ko'rishimiz kerak. Qayerda joylashgan? Mana shu nuqta 4 metrli nuqtamiz. Unga ketadigan stripe bilamiz 4 metre 40 santimetre tashkil qilyapti. Balandligimizga keladigan bo'lsak, mana shu balandlik, ya'ni 1852 mm. Xuddi shu balandlikni biz yana TradeMax programmasida berib o'tishimiz kerak. Left yon ko'rinishga o'tamiz. Yon ko'rinishga o'tganimizdan keyin 1852. Okay. Deyiz. Mana shu holatda meni ko'rishlaringiz mumkin. Ya'ni balandligimiz ko'tarildi. Mana 3 ta histogramligimiz asosiy mana yuqoriga ko'tarildi va bizga yana qaysi nuqtalar ko'tarilishi kerak? Agar ko'rayotgan bo'lsangiz mana shu o'rtadagi nuqta, mana shu ikkita nuqtamiz pastga tushib qolgan. Pastga tushib qolgan, bularni ham ko'tarib chiqishimiz kerak. Yana to'p ko'rinishga o'tamiz. Bizga kerakli nuqtalar belgilaymiz. Mana shu 4 ta nuqta bo'ladigan bo'lsa, shu 4 ta nuqtani tepaga ko'tarishimiz kerak. Buning uchun yana o'sha holat AutoCAD programmasiga o'tib biz mana shu nuqtalar qancha masofada joylashganligini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun yon qismiga o'tib olamizdi. Oralig' masofasi qancha qolganligini ko'rishimiz kerak. 1150, ya'ni yon qismdan 1150 mm. 1 metr 15 santimetr. Hop. Qancha masofadanligini belgilab o'lchaymiz. Qancha balandlikka ko'tarilganligini. 532 mm tashkil qilyapti. 532 mm. Yon qismiga o'tamiz. 532. Yani, ko'rasizlar, mana bizda liniyamiz bitta bo'lib to'g'rilandi. Mana bitta orqaga qaytadigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, mana holatda qiyshiq turibdi. Ya'ni to'g'ri kelmaganligi uchun mana shu holatda turadi. Endi biz shuni bizga kerakli balandlikka olib chiqqanimizdan keyin mana bitta liniyaga o'tdi. Ya'ni yomg'ir qor suvlar shu liniya bo'yicha bemalol oqishi mumkin. Bu tarafi orqa tarafga oqib ketaveradi. Perspektiv ko'rinishiga yana o'tamiz. Mana holat yaxshilandi. Faqatgina bizda yana ikkita nuqtamiz qoldi. Shu ikkita nuqtani balandligini ko'rishimiz kerak. Ya'ni mana shu ikkita nuqtamiz qoldi. Shu nuqtalarni ko'tarishimiz kerak. Yana AutoCAD programmasiga o'tamiz. AutoCAD programmasiga o'tganimizdan keyin mana shu nuqtani biz chekka qismidan qancha masofadaligini bilishimiz kerak. Demak, o'lchaymiz qancha masofada.
24 milimetre tashkil qilyapti chekka qismidan. Endi nima uchun haligida bu yonlardan o'lchab nima qilinyapti? Endi bu yondan o'lchani o'lchanyapti deyilgan deydigan bo'lsalaring, bu ikki qiyalik bu tarafta ham, bu tarafta ham qiyaligi mana. Mana tarafdan yomg'ir qor tushadigan bo'lsa, ikkala qiyalik bir xil. Ya'ni bu tarafta masofa qancha bo'lsa, bu masofa ham shunaqaligi uchun, bir xilligi uchun mana shu tomondan o'lchanyapti. Qaysi tomonga oqadigan bo'lsa, shunga o'lchanadi. Mana deylik. Mana shu masofamiz mana 320 bo'ladigan bo'lsa, 3 metr 20 santimetr. Bu taraf ham xuddi shunaqa. Ya'ni qiyaligi bir xil hisoblanadi. Shuning uchun ana shu joydan o'lchanyapti, old qismida. 724 bo'ladigan bo'lsa, biz 724 ni belgilab bittagi oraliq masofasini o'lchab olishimiz kerak. Millimetr bo'ladigan bo'lsa, Max programmasiga o'tib, yon ko'rinishga o'tamiz va 335 millimetr balandlikka ko'tardingiz. Mana shu holatda. Perspektiv holatiga o'tamiz va mana ko'rishimiz mumkin. Perspektiv holatda qanday ko'ringanligini. Bu endi oddiy chiziqlar va nuqtalar bilan belgilangan. Endi biz bunga tekislik berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 3D Max programmasining o'zini tekislik beradigan nimamiz bo'lsa, biz bunga hozir tekislik beramiz. Mana shu holatda bo'ladi. Endi agar qiziquvchilar bo'lsa, bemalol yana tomosha qilib turishlari mumkin. Bu tarafi endi asosan tekislik berib, binasi tom qismimiz qanaqangi holatda ko'rinishi haqida bo'ladi. Demak, boshladik. Qanday qilib biz bunga tekislik beramiz? To'xtatib, liniyalar bo'limiga o'tamiz. Liniyani tanlaymizda. Grand point'dan ya'ni vertexga o'tkazib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Magnetimiz shu holatda o'tgandan keyin liniyani tanladik biz. Mana avtomatik tarzda ko'rib turibsizlar, nuqtalarni ushlaydi magnetimiz. Demak, mana boshladik. Mana shu bizga kerakli nuqtalarni belgilaymiz. Mana shu holatda, ya'ni nuqtalar belgilandi. Mana hali ham chiziq ko'rinishda ko'rib turganmiz. Endi 100 mingga tekislik beradigan bo'lsak, ko'rishlaring mumkin. Tekislik berdi. Tekislik berdi. Endi xuddi shunaqa bir xil tarafi mu tarafda bo'lganligi uchun biz buni mirror qilib kopiya qilib olamiz. Ya'ni aksiga o'girish x bo'yicha aksiga o'giraymi deyapti. Mana birinchi nimada, keyingisi kopiya qilasanmi yoki kopiya qilmaysan, o'zini burasanmi? Biz kopiya qilamiz deymiz. Ha? Okey deb bosadigan bo'lsak, kopiya qilib beradi. Mana shu holatda biz kerakli joyga surishimiz kerak. Mana shu holat bo'lsa, biz kerakli holatga olib kelib olamiz. Joyiga keldi. Endi keyingi nuqtamiz, yana liniyani tanlaymizda. Orqa tarafda hali asosiy qiyaligimizni ko'rsatgan tarafimizni belgilashimiz kerak bo'ladi. Yana belgilandi va to'g'ri poligonlanadigan bo'lsa, ya'ni orqa tarafimiz ham tekisligi paydo bo'ldi. Xuddi mana shu holatda biz davom etaveramiz.
Keyingisi. Yana o'sha liniyani tanlaymiz. Qaysi bizga kerakli nuqtalar bo'lsa, o'sha nuqtalarni belgilab. Mana liniyamiz birgalikda yuribdi sichqonchani roliga bilan. Oxiri mana birlashtiraymi deyapti. Ha. Birlashtir nuqtani dedik. Yana poli yovdamiz va keyingisi. Keyingisida davom etamiz. Nasıl halde devam ediyoruz? Yine poli yugramız, poli yugriyanımızdan keyin. Xuddi düşüne qanga tekslik bizde bu tarafta ham bor. Shuning uchun yine mirror qilamiz. Kopya qilasan mı deyapti. Ha deymiz. Keyingi joyga olib kelamiz va keyingi nuqtalar yana davom etaveramiz. Endi bu programmamiz 3D Max programmasi ozgina qiyinga o'xshab tuyulishi mumkin, lekin bitta yaxshi taraf shundaki sizga nima kerak bo'lsa hamma narsani 3D Max programmasida bemalol chiqarishingiz va qanaqangi holatda bo'lishini bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Shuning uchun 3D Max programmasini biz ishlatamiz. Yana mirror qilamiz shu holatda. Ya'ni ko'pchilik obunachilarimiz bizga murojaat qilib yozishyapti. Shu siz o'rganayotgan programmalaringizni, ishlatayotgan programmalaringizni bizga o'rgatasizmi deb Telegram orqali yozishyapti. Endi bilmadim, nasib qilsa Xudo xolasa o'rgatishimiz ham mumkin. Xuddi shu holatda davom etaveramiz. Hozir men sizlarga vaqtlayn olmaslik uchun videoni vaqtinchalik to'xtatib turaman, keyin yana davom etamiz. Mana biz yakuniga yetkazdik. Endi xuddi mana shu holatda tom qismimiz yopiladi. Ko'rib turasizlar murakkabligi qanaqaligini. Endi qib yurgan buni xuddi shu holatlarga duch kelgan odamlar bemalol buni qiynalmasdan bajarishlari mumkin, lekin birinchisi 1-2 marta qiladigan odam ozgina qiynaladi. Shuning uchun bizga murojaat qilishgan. Va biz buni qanaqa bo'lishini ko'rsatib chiqarib berishga harakat qildik. Endi bu ko'rib turasizmi, ranglarda har xilligi e'tibor bermasa, chunki programmani o'zi har xil narsa nima bo'lganligi uchun, tekstli bo'lganligi uchun har xil rangda qilib adashmaslik uchun o'zi avtomatik tarzda belgilab ketadi. Buni ranglarni keyin o'zi xohlagan ranglardan berib belgilab olishingiz mumkin bo'ladi. Keyinchalik ya'ni 3D Max programmasini ishlatadiganlar buni yaxshi biladi. Demak, bu yerda suv, yomg'ir, qor suvlari qanday holatda oqadi? Mana sal yuqoriroqqa o'tib oladigan bo'lsak, aynan bu chekka qismlari, endi bu muammo emas, ko'rib turibsizlar, bu tashqi taraflarga oqib ketishi mumkin. Ya'ni o'sha kerakli tarnov va boshqa narsalar qo'yishadi. Mana shu holatda bo'lishi mumkin. Endi faqat bizda muammo bo'ladigan mana shu o'rta qismlar bo'ladi. Ya'ni o'rta qismlari qanday oqadi? Mana ozgina yuqoriroqdan ko'radigan bo'lsak, bizda mana shu holat. Ya'ni bu asosiy liniyadan oqan suv mana shu holatda oqsa, yo'nalish bo'yicha bu taraf pastga qarab oqadi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu uchta tarafdan keladigan suvlar bu asosiy liniyadan tashqariga oqib ketishi mumkin bo'ladi. Va mana shu liniya mana ko'rib turasizlar. To'rtta liniya bo'ladigan bo'lsa, hammasidan keladigan suvlar mana shu joyga to'planadi, latokka to'planib, mana shu liniya bo'yicha kelib oqadi va yana burchak masalasi pastroqqa
oxiri bu liniya bo'yicha pastga tushib ketadi. Qolgan liniyalar umuman muammo emas, ya'ni pastki tarafga oqib ketaveradi. Liniya o'zgarmagan holatda. Mana shu holatda hammasi o'zini yo'nalishi bo'yicha oqib ketishi mumkin. Bu taraflari ham yana xuddi o'sha holat, ya'ni shu liniya bo'yicha oqadi mana. Ko'rib turibsizlar, markazga qarab oqib boraveradi. Bo'lganlar endi tashqi tarafga oqishi mumkin bo'ladi. Faqat shu o'rtadagi liniyamiz qanday holatda oqishi mumkinligini ko'rishlari mumkin bo'ladi. Bizga murojaat qilgan obunachimiz albatta bu videoni ko'radi va udish holati qiladigan bo'lsa, biz uni strapilalar joylashuvini alohida qilib chizib ko'rsatib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa yana kommentariy yozishlaring mumkin bo'ladi va like bosib qo'yish albatta esingizdan chiqmasin. Ya'ni kommentariyaga shu programmamizni o'rganishni istaydigan obunachilarimiz bor yoki yo'q bo'lsa, shunga qarab ko'p obunachilarimiz qatori agar qo'shiladigan bo'lsa, yetarlicha odam bo'lsa, shunga qarab o'rgatishimiz mumkin. Lekin o'rgatish albatta pulli bo'ladi, chunki ancha vaqtimiz ketadi. Shuni hisobga olishimiz kerak. Hammalarga rahmat, sog' bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.